Xorazmdagi kamdan kam chiqadigan takliflardan birisi Assalomu alaykum Xorazmiyalar kanalining obunachilari. Bugun sizlar bilan birgalikda kam taklif chiqadi, lekin tadbirkorlarimiz uchun ideal variantdagi zavod deymizmi, ishlab chiqarish deymizmi, tadbirkorlarimiz uchun ideal variantdagi sotib chiqqan joy obunachilar. Adreslarni tushuntirib boraveramiz. Imondagina Farovon to'xonasi. Berimizni ko'pchilik biladi. Pristav baravarish yo'l. Hamma biladi, tandircha yo'li dedilar ko'pchilik. Shuning gala vashangizdan Farovon to'xonasi chiqadi. Batafsil ma'lumot nazir yo'lda tushuntirib boraveramiz. Maydoni 7000 metr kvadratga ega. Bizda turgan joyimiz, ya'ni terrasamizga ina ko'rdingiz, pashti temir yo'l deyib turibdi. Sal yuridan bo'lsangizda 5 tana boksa yuklaningizni tushirasizlar. Pashti nima deydi? Temir yo'l to'g'ri uchun do'kalari uchun to'g'ri qatnaydilar bu narsalar. Hamma narsasi yaqin bo'ladi. Gumbatar tomonda bir darvozasi, Gunchkar tomonda yana bir darvozalari bor. Gumbatar darvoza tomonda albatta qarovulxonasi bo'ladi. Qarovulxonasi ham hamma sharoitlarga ega. Shuni yanginasin desa, katta 200 metr kvadratli ofisi 2 qavatli bo'ladi. Bir qator obzor qilamiz. Soda ko'tarilishingiz bilan chap qo'lingizda kamerahona yoki boshqa bir xona ko'rsangizlar ham bo'ladi. Ofis o'ng qo'limizda esa direktorlarimizning xonasi bo'ladi. Direktorlarimiz xonasi vobshe uyda bo'ladi, faqat boshqa yerda bo'lishi qiyin obunachilar. Gurtronasning geng stol hamma joyi tayyor, radiatorlar tushgan, sharoit konditsioner uchun joylari, xullas chiroyli atmosferasi. Yana bir plus tomoni, o'ng tomonida sanuzeli va dam olish uchun joylari ham bor. Ikkinchi qavatdan tushishimiz bilan chap qo'limizda 4 tana xonasi, o'ng qo'limizda 1 xona, 1 sanuzel, 1 oshxona ega. Zamonaviy talablarga javob beradigan gaz, svet, suvdan muammosi yo'q. Kameralar bilan jihozlangan va hamma xonalarda radiatorlarga ega, ya'ni isitish uskunalari bilan mutlaqo jihozlangan joylar ko'zingizga tushadi. Aytib o'tganimizdek, 5 tana sklad bo'ladi. O'ng tarafimizda 3 tana 60 kvadratdan sklati bo'ladi, chap tomonimiz esa 50 kvadratdan deli sklati bo'ladi. Ishchilarni yoki bo'lmasa shu yerga kelgan odamlarni bemalol endi stenkasi, mashinalarni qo'yish uchun joylari ham bo'ladi. Yana bir narsada xatolashib ketibmiz, uzrlar bu narsalar. Bayon tomonda bir dana temir yo'l tomonda xoti bo'ladi, i bayon tomonda katta bir darvozasi bo'ladi. Katta mashinalarni kirib chiqish uchun ham ta'minlangan. Qarovulxonasi ham addenlar bu narsalar. Shu yerlardan e'tiborat ketasiz. Berlarimizda quyilgan, ya'ni stashka qilingan mashin kaminda shakmalla arkansig'adi, ya'ni enlidi. Mashin bayondan keladigan bo'lsam, tekshiruvdan o'tadi. Mashin gun chiqar tomondan keladigan bo'lsam, tekshiruvdan o'tib girib chiqadi bu narsalar. Ya'ni addenli qarovulxonalari girdi chiqish joylarini mas'ul odamlar uchun joylari bor bu narsalar. Temir yo'l va baza bilan rastaniyasini ko'rishingiz mumkin, 20 metr yoki 20 metr ham chiqmaydi. Bugun sizlar bilan birgalikda Urganch ko'na shovot yo'lida joylashgan, ya'ni yana nefti baza, bayon tomonimiz esa temir yo'lining o'rtasidan shuni yangrasida joylashgan tadbirkor og'alarimiz, opa-singillarimiz, aka-ukalarimiz uchun ideal variantdagi 7000 metr kvadratga ega bo'lgan bazani obzor qildik. Videolar sizlar uchun foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosishni va albatta shuning joyini qidirib yurgan agarda yaqinlaringiz bo'ladigan bo'lsa, maksimal darajada yer qo'yishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.